Ko'pchiligimiz unutgan Qur'oniy haqiqatlardan biri shuki, bir qavm, millat yoki xalq o'zlariga ato etilgan ne'matning shukrini qilib, uning haqqini go'zal tarzda ado etishar ekan, Alloh taolo ulardan ushbu ne'matni aslo zoyil qilmaydi, tortib olmaydi. Alloh taolo ana shu ma'noga ishora qilib, innalloha la yug'ayyiru ma biqawmin hatta yug'ayyiru ma bianfusihim. Bir qavm ta o'zidagini, ya'ni ne'matlarni o'zgartirmagunicha Alloh ulardagini o'zgartirmas, deya marhamat qilgan. Bu Alloh taoloning bandalari ustida joriy qilgan sunnati, odatidir. Demak, Alloh taolo bizga ato qilgan ne'matlarini, fazl marhamatini faqatgina bizning gunoh ma'siyatlarimiz, buzg'unchiliklarimiz, xato va kamchiliklarimiz sabablig'ina tortib olar ekan. Alloh taolo barchamizga bizga ato etgan ne'matlariga go'zal shaklda shukr qilib, uning haqqini ado qilishni nasib etsin.